Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 21-oktyabr dushanba. 20-oktyabr kuni AQSh mudofaa vaziri Mark Esper Kobulda bo'lib, Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani va mudofaa vaziri Asadulla Xolid bilan uchrashdi. Prezident Tramp 5000 dan ortiq amerikalik askarni Afg'onistondan chiqarishni umid qilarkan, AQShning Taliban bilan muzokaralari to'xtab qolgani va jangari guruhlarning tinimsiz xurujlari bu ishni qiyinlashtirmoqda. Ayni damda Afg'onistonda AQShning salkam 14 ming harbiysi bor. Ular mahalliy xavfsizlik kuchlariga harbiy amaliyotlarda yordam beradi. Ularni tayyorgarlikdan o'tkazib, maslahatchi vazifasini ham bajaradi. Prezident Tramp nazarida Afg'onistondagi urushning ma'nosi yo'q, toliblar bilan kelishib undan chiqish kerak. Biroq Taliban xurujlarida AQSh askari o'lganidan so'ng Tramp muzokaralarni to'xtatishni buyurgan. 19-oktyabr kuni Kashmirdagi chegarada Hindiston va Pokiston askarlari o'q almashib, kamida 6 nafar oddiy fuqaro va 3 askar nobud bo'lgan. Avgust oyida Hindiston hukumati Kashmirning o'ziga qarashli qismida hududni maxsus muxtoriyat mavqeidan ayirganidan beri bu ilk jiddiy to'qnashuvdir. Uyimiz vayron bo'ldi, oila a'zolarimiz nobud bo'ldi, ikki akam va jiyanim o'ldi. Faqirmiz, deydi qurbonlardan birining qarindoshi. Pokiston armiyasining vakili provokatsiyada Hind tarafini aybladi. Uning aytishicha, ular ataylab tinch aholini o'qqa tutgan. Pokiston 4 fuqarosi va 1 askarini yo'qotgan, yana 2 harbiy va 5 nafar fuqaro yaralangan, deydi vakil. Hindiston mudofaa vazirligiga ko'ra esa pokistonlik askarlar Hind chegara posti va aholi punktini nishonga olib, 2 harbiy va 1 fuqaroni o'ldirgan. Voqea ketidan Pokiston poytaxti Islomobodda minglab odam Hind Kashmiri aholisi bilan birdam ekanini ko'rsatish uchun namoyishga chiqdi. Jammu Kashmir birdamlik harakati tashkiloti uyushtirgan namoyishda ayollar va bolalar ham qatnashgan. Pokiston va Hindiston 1947-yilda Britaniyadan mustaqil bo'lganidan beri Kashmir uchun 3 marta urush qilgan. Chili poytaxti Santiago'da metro chiptalari qimmatlashishi ketidan odamlar namoyishga chiqqan. Xavfsizlik kuchlari namoyishchilarni tarqatish uchun suv va ko'zni yoshlantiruvchi gaz qo'llagan. Mamlakat prezidenti Sebastian Piniera qarorni bekor qilishiga qaramay ko'chalar odamlarga to'lgan, politsiya bilan to'qnashuvlar yuz bergan. Namoyish paytida ayrim shaxslar supermarketni o'marib, unga o't qo'ygan. 3 odam olovda o'lgan, yana 2-si otib o'ldirilgan. Prezident Piniera favqulodda vaziyat e'lon qildi. Tartibsizliklarda avtobuslar va metro bekatlari, idoralar, do'konlar yoqilgan. Millionlab dollar zarar ko'rilgani aytilmoqda. Santiago'lik mana bu ayolning aytishicha, odamlar idishlarni bir-biriga urib, zo'ravonliklarsiz namoyish qilsa bo'lardi. Hatto Pinochet davridagi to'qnashuvlarda ham metroga o't qo'yilmagan, chunki metro xalq uchunligini bilardik, deydi u. Shaharda jamoat transporti qatnovi uzilib, xalqaro aeroport faoliyati ham to'xtagan. Ko'plab reyslar qoldirildi yoki bekor qilindi, chunki aeroport xodimlari, uchuvchilar va ekipaj a'zolari ishga chiqa olmagan. AQSh prezidenti Donald Tramp katta yettilikning navbatdagi sammitini Miami'da o'ziga qarashli Doral oromgohida o'tkazish qaroridan voz kechdi. Muxolif demokratlar Trampni davlat hisobiga o'zini boyitayotganlikda aybladi. Tramp Twitter orqali demokratlarni va matbuotni koyidi. Uning aytishicha, Doral oromgohi katta va chiroyli bo'lib, Miami xalqaro aeroportiga yaqin. Men bundan foyda ko'rmaslikka rozi bo'lgandim va qonun shunga ruxsat bersa, hatto AQSh hukumati bir tiyin sarflamasdi. Ammo menga dushman matbuot va demokrat hamkorlarning har doimgiday tomi ketdi, deb yozdi Tramp. Respublikachilarning ba'zilari ham Trampning bu rejasini ma'qullamagan. Prezidentga ko'ra 2020-yilga rejalangan sammit endi boshqa joyda o'tkaziladi. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Vashingtondan men Odil Ro'zaliyev. Xayr, omon bo'ling.